Ya mana unaqamni kim oldi? Mana uni sanaqa qilaman deb oluvdi. Ya o'zingni unaqang yo'q bola. Anavi anaqa qildimda. Mayli, iftorlikka ular aytdingmi? Ananing vaqti yo'q ekan. Mana o'zining bugun anasi bor ekan. Ana bo'pti-da. Ozgina anaqa qilib tur, qizim. Ha. Bo'pti, dasturxonga olib kelgan kolbasa palbasalarni anaqa mana bunaqa qilib tur qilaring. E, olib kelgan hamma narsangizni ochib, anangiz chiqib yotibdi. Dada, anavi nima qilamiz shunda? Ya hali uni anaqa qilmadilaringmi? Siz uni bizga anaqa qildimadingiz-ku. Ya man uni anaqa qil deyishim shartmi? O'zinglardan bilib anaqa mana bunaqa qilib tashlasang bo'lmaydimi, bolam? Aytdim man senga o'sha anavi qilaylik dedim. Ana nima qilding? Ha, anavini tagiga kiruvdim. Ana unaqa tegibdi. Yangi kiyimni anaqasini chiqardi. Bo'ldi, onangga ayt, anaqasi bor, anaqasidan anaqa qilsa anaqalar ketadi. Nima edi uning ismi? Ana. Ana nima edi? Ha, ana mana, Babi. Oq kiyimlarni anaqasini chiqaryapti. Allergiyasi borlarni anaqasini chaqirmayapti. 100% Germaniyaning xomashyosida anaqa qilingan ekanda bu. Vo, anaqa ekanda. Ozgina anaqa qilib tur, qizim. Qo'shni, bir oy oldin qarz oluvdingiz, bering endi, kerak bo'lyapti, ya. Ha, sizlar anaqa oila edinglar-ku, ha? Ha, qo'shni, bir oy oldin anavi oluvdingiz, anavi qiling endi, anavi bo'lyapti o'zimga ham. Ozgina anaqa qilib tur endi. Biron joyga anaqa qilib ketayotganimiz yo'q-ku. E, anavi qilmang, qo'shni, anavingizga sig'sa anavi qiling-da. Ye! E, og'zingga qarab anavi qilgin, anunimdan ketmasan, bitta urib anuningni chiqarib qo'yaman. Hammaning ko'zi senda, to'lg'anasan jononim.